Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida 5 dindorning sud jarayoni davom etmoqda. Sud jarayonlarining birida ularga nisbatan qiynoq qo'llanilganligi aytilayotgan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish bo'limi tezkor xodimlari guvoh sifatida taklif qilingan. Sud jarayonini tinglovchi sifatida kuzatib borayotgan sudlanuvchilarning yaqinlaridan biri Aziza Uzoqova bilan bog'landik. Aziza, bu tezkor xodimlar sudda nimalarni aytdi? Toshkent shahar GUVDsini terrorizm bo'limidagi ikkita oper qatnashdi, tezkor xodimlar. Ularni bittasi nomi Siddiqov Bahodir. Terrorizm atdelida uni Xojaka deyishar ekan, laqami Xojaka ekan. Kim aytdi sizga buni? 17 kun o'tirgan bo'lsa, doim uni Xojaka deb aytishgan shu paytgacha. Ya'ni bu odam nima qilgan? Ya'ni qanday aloqasi bor sudlanayotganlarga bu Bahodir Siddiqovning? Bu odam onamlarni o'sha nima deydan shiramli odam qora salafalar bilan bo'g'gan deb bir aytgan edim, intervyu bergan deb esimda bo'lsa, esingizda bo'lsa, ana o'shanda mashina ham qo'shilgan ekan, shu ham anaqa qilgan ekan, yordamlashgan ekan. Shiramli odam qora salafalarni kiygizib, onamlarni bo'g'ayotgan paytda onamlarni o'tkazib qo'yib stolga qo'llarini orqalaridan qilib qattiq ushlab turgan ekan. Buni Bahodir Siddiqov sud jarayonida aytdimi? Ya'ni shunday qilganligini tan oldimi yo'qmi? Yo'q, tan olmadi. Men onamlar mana shunaqa qilgan edinglar deb onamlar aytganlarida, yo'q, bunaqa voqea bo'lmagan, men u shiramli odamni hatto tanimayman dedi. Bu Siddiqov Bahodirga advokatlar savollar berishdi, lekin bu savollarni ham bu yerda bo'lgan hodisani, urilgan hodisalar yoki urilganda guvoh bo'lgan joylari bor ekan buni, ana o'shalarni ham hammasini tan olmadi. Bizni urib anaqa qilmaymiz dedi, surishtiruv ishlarini urib obormaymiz dedi, faqat savollar beramiz, yozma ravishda javob yozib olamiz dedi. Bizani anaqamizni unaqa urib tepib anaqa qilish yo'q dedi. Balki bu Siddiqov Bahodir to'g'ri gapirayotgandir, ya'ni onalaringiz yoki ukangiz, singlingiz o'sha qochish uchun, ya'ni aybdan qochish uchun balki yolg'on aytayotgan bo'lishi mumkin emasmi? Yo'q, mumkin emas, chunki sudda hammaligisi ukam aytdiki, bir mashi sudya anaqa qildi, har bitta o'tirgan mahbusdagi uli to'rtta sen bilan beshta bo'lishsa birma bir savolinglar bo'lsa gapiringlar deyishdi. Shunda ukam turdiki, turib shunga anaqa dedi, mani urib qiynashayotganda sizni cho'nchagingizdan to'q uradigan apparat, ani nima derdi otini, elektroshokermi? Ha, elektroshokerni olib sizlarda unaqa narsa uchta ekan dedi, o'zinglar aytdinglar, o'shandan bittasi sizni cho'nchagingizda edi dedi. Cho'nchagingizdan oldingiz deb anaqaga berdingiz, yoningizdagi odamga berdingiz. U odam man bu nimaligini ko'ryapsanmi, nimaligini o'zi bilasan, bu yoqqa kelgin qaragin dedi. Man bundoq yoniga borib bundoq qaraganda сразу menga tekkizib to'qirdirdi bir marta. Sizlar bizani shunaqa qiynadinglar urib, hatto shunaqa elektroshokerlar ham ishlatdinglar bizaga deganda, bu aytdiki, bizani adelda yo'q, o'zi umuman bizani go'v dedi, unaqa apparatda o'zi yo'q deb tan olmadi. Keyin yana Muhammadlarga ham savollar berishgani, Muhammad ham bir qancha narsalarni aytib o'tdi, sizlar nima qilgan edinglar, mani urgansizlar, nima qilgansizlar, mana nima qilgansizlar degan savollariga bu hammasiga bittada rad javobini beravergandan keyin oxiri Muhammad tutoqib ketib, jahli chiqib ketib, o'sha yerda aytdiki, men yolg'on gapirmayapman, men bo'lgan voqealarni hammasini bittadan bitta ro'y-rost gapiryapman, agar yolg'on gapirgan bo'lsam sizlarga tuhmat qilib shu narsalarni noto'g'ri aytayotgan bo'lsam dedi, bolalarimni o'ligi kelsin dedi. Shunaqa deb qasam ichaman, qani san ham qasam icha olasanmi shu narsalarni tan olmayapsan, bo'lmaganligiga qasam icha olasanmi, bizani yolg'on gapirayotganligimizga san qasam icha olasanmi deb o'sha shartda gapirganda prokuror jahli chiqib ketib, bunaqa qasam ichishlar bo'lmasin, bolalarni o'rtaga qo'ymanglar deb tashladi. Ammo bo'lsa qip-qizil bo'lib jim bo'lib qoldi Bahodir. O'sha yerda qasam ham ichaolmadi, chakaga ham o'chib qoldi. Ya'ni Bahodir Siddiqov sudlanayotganlarni tergov qilganligini dastlabki tergovda tan oldimi, ya'ni bularni tanishligini va bular bilan savol javob qilganligini tan oldimi yo'qmi? Faqat unda bilan savol javob qilganini tan oldi.
go'zal Muhammad amin onamlar bilan anaqa qilganini ko'rganini ham hatto tanimas. Men bular tanimayman, bilmayman deb turardi. Keyin advokatlikki xo'p, mana Umida bilan anaqa qilgan ekansan, Umida bilan savol-javob o'tkazgan ekansan, surishtiruvchilar olib borgan ekansan. Sen Umida senga o'shanaqalarni yozma ravishda aytgan-ku dedi o'sha. Biz dars olganmiz, onamlardan degan narsalarni aytganmiz dedi, ha dedi u. Bevosita buni onasi anaqalar nima o'sha go'zal dars olgan dars bergan mana mana shu narsalarni san bilishing kerak. Haqiqatda shuni dars bergan dars olganini bilasanmi? Sen bittasini gapirgan ekansan, gaplashgan ekansan. Ha, bular hammasi bir-biriga dars bergan, dars olgan bu tergov anaqalari to'g'ri dedi. Keyin asan bittasi bilan gaplashgansan, qolganlar bilan gaplashmagansan. Nima o'zingga ishonch bilan shunaqa deyapsan? Ular bilan surishtiruv ishlarini olib bormagansan o'zi. Endi baribir men o'sha yerda bularni ko'zim ko'zga tushgan orqa varotdan eshitgan, men bular nima ishlar qilishganini dedi. O'sha yerda xodimlar baribir gaplashadi-yu bir-biri bilan dedi. Lekin men bular bilan surishtiruv ishlari olib bormaganman, bular bilan gaplashmaganman dedi. Vaholanki onamlar o'sha yerda turib, shu yerda siz meni urgansiz, bo'ynimga anaqani qo'ymoqchi bo'lgansizlar, urib qog'oz yozilgan qog'ozga anaqa qo'yasan, qo'l qo'yasan deb bo'g'gansizlar. Bizda yo'q unaqa voqea bo'lmagan dedi. Mana ikkinchi o'rtamiz Halilov Azizbek Murodjonovich 1988 yilda tug'ilgan. Mana bu anaqa o'per onamlarni bir ikki marta pastga olib tushib olib chiqqan odam ekan. Shunda onamlar mani urishayotganligiga siz guvohsiz, siz doim ko'rib turardingiz desalar, men u birinchi o'per aytdiki, men bularni bittasini ham tanimayman dedi. Faqat bitta go'zalni taniyman dedi, chunki go'zalni tutib olib kelayotganimda onasinikidan o'sha yerda men qatnashganman, shuning uchun taniyman dedi. Qolganlar bilan surishtiruv ishlari yo boshqa narsalar bo'lmagan dedi. Onamlar shartda turdilar deb, siz meni juda yaxshi, men sizni juda yaxshi taniyman. Men işte meni mana qilib mana qilib urishayotganda, nima qilishganda, qiynoqlar bo'layotganda siz doim yonimda bo'lgansiz. Meni urib dardalarni chiqarib qo'yishganda ahvolim bir ahvol bo'layotgan paytda siz meni podolga yetaklab zo'rg'a yurganimda olib qo'yardingiz. Desalar haligi tanimayman, men bittasini ham bularni deyotgan Halilov Azizbek, men sizni ha, men ham sizni juda yaxshi taniyman deb shartda shunaqa deyapti. Sizlar ta'kidlab, sizlar o'sha kaltaklangan, urilgan, qora boshiga qora selofan bilan qiynashgan deb. Ya'ni bunga bir guvohlar yoki buni tasdiqlovchi bir boshqa bir dalillar bormi? Ya'ni bu nimaga asoslanib, faqatgina bu sudlanayotganlarning gapiga asoslanyaptimi bu narsalar yoki boshqa bir dalillar ham bormi? Bizda onam, ukam, o'sha Muhammad go'zallar hammalaringiz aytishdiki, sizani gapimizga ishonmasanglar anaqalagi kameralarda anaq qilishinglarni so'raymiz deyishdi. U terrorizm modelini uzun koridorda bu boshida ham ikkita anaqa bor kamera bor deyishdi. Ana o'sha yerdan ko'rib bilishinglar mumkin deyishdi. Lekin men bir sudday qilib bahodir aytdiki, kameralar endi bu narsaga ancha bo'lib ketgan, kameralar o'chib ketgan bo'ladi, unaqa baxilroq anaq qilish kerak edi kameralarni deb shunaqa dedi. Bu gapi bilan u o'sha endi kameralar yo'q bo'ldi, o'chib ketgan, sallana qilolmaysizlar, isbotlolmaysizlar degandek qilib gapirdi. Bundan tashqarichi, mana kameralar agar o'chib ketgan bo'lsa, bundan tashqari yana bir qandaydir dalil yoki guvohlar ko'rgan yoki eshitgan bo'lishi mumkinmi bu qiynoqqa tutilganligi to'g'risida? Men bir pastdagi podvolga olib tushganda, bular ham meni olib tushgan ekan. Sidiq Bahodir ham olib tushgan ekan. O'shanda har doim olib tushgan odam o'sha anaqalarni qamoqdagilarni berayotgan, topshirishayotganda podvolga tekshirib olar ekan pastdagilar. Qichqirib urilmaganmi, ko'karmaganmi deb. O'sha yerda urilgan bo'lsa, сразу o'sha yerda qog'oz bosichli bo'lib yozuv chizuv bo'lar ekan. Falon joyda urilgan, qurilgan deb. O'shanda har galgisida onamda Muhammadda ukamda urilgan o'sha ko'kargan anaqalarni
joyligisini har doim bularga anaqa deb ettirishar ekan. Ko'chada uyimda naq qildim, ko'chada qoqib tushdim deb ettirishgan ekan. Tepada terrorizm atdeli deb bizani urib shunaqa qo'qartirib qo'yishdi. Bildirtirishmagan ekan. Mana men sizlarni yozdirayotganda o'pterlar yonida turib qarab turar ekan. Shunaqa deb yozdiradimi yo'qmi deb. O'pta agar yo'q, mana men bilan urdi, terrorizm atdelida urishdi desa, yana qaytib olib chiqib ketib urib shunaqa deb ettirishga majburlab olib tushishar ekan. Ya'ni sud jarayonida o'sha yozuvlar ishtirok etishini so'ramadimi advokatlar, ya'ni mana shu ashyoviy dalil sifatida? Advokat bizdan bitta advokatimiz so'radi, shunda Muhammad aytdiki, sudni tezroq tugallanishini xohlaymiz, chunki bizani ayollarimiz ikkalovligimiz ham, ya'ni o'zini ayoli, mani onamlar kasal deb qatnab kelishyapti. Juda ham bular mazasi yo'q, tezroq sudni tugatishlarini xohlaymiz. Bular baribir dedi Muhammad. Mana ikkitasi olib kelindi-yu GUVDdan, ikkita opter ishtirok etdi. Bular ancha muncha narsani hal qilsa bo'ladigan odamlar edi, chunki ular guvoh haqiqatdan urilganligi va o'zi ham urgan odamlar edi. Lekin bir kishi hech nimani tan olmadi, faqat o'zini foydasiga anaq qilyapti, gapiryapti. Shunchunam Muhammad aytdiki, bo'ldi, baribir bular uni buni olib kelganinglar bilan sudga bular tan olmaydi, bular mana shunaqa qilaveradi, mana bitta kasal odamlarni o'ylanglar, anaqa qilmanglar dedi. O'sha hamma bilyaptida bularni, uni buni olib kelgan bilan bular baribir tan olmashini. Mana sizdek qiz Bahodir ham urmadim deb tan olmadi, lekin vaholanki urgan ekan, Photoshop nima to'qirtiradiganlarni to'qirtirgan ekan. Nega bularni ustidan jinoiy ish qo'zg'atilmayapti? Nega ochilmayapti? Qilmaganman deb ishonib ketib qizlarishyapti. Men hali ham bular ko'chada yuribdi bemalol. Vaholanki manda to'rtta odam qanaqa aybi yo'q odamni urib do'pposlab dabdalaligisini chiqarib bo'yniga qanaqa narsalarni qo'yvorishdi. O'zini odamlari qilmaganman desa, qilmagan ekan deb indamay ketaverishadi. Jinoiy ish ham ochilishmayapti. Bu yoqdagilar qilmaganmanki, сразу ani prokuror ham o'tirgan prokuror ham bular hali yolg'on gapiryaptimikin, rost gapiryaptimikin, bir yo tomonni eshitib yotibmiz deb shunaqa gap gapiryapti. Haqiqat yo'q ekanda, xullas umuman haqiqat yo'q. Shu oddiy qora xalq urib do'pposlanib dabdalasi chiqib bo'yniga qo'ydiraveriladi, ular urib do'pposlagan haqida yo'q, biz qilmaganmiz deb bir og'iz urmaganmiz degan gapiga ishonib, hech qanaqa ularni ustidan jinoiy ish ochilmaydi. Ishidan ham bo'shatilishmaydi, jinoiy ish ham ochilmaydi. Buni hali sud tugagani yo'q-ku, ya'ni siz nimaga asoslanib bunda deyapsiz? Sud hali o'zini qarorini chiqargani yo'q, hali ikki tomonni ham tinglayapti. Tinglayotgani bilan shunaqa gapmasa, xo'p deb ketqizvordi-ku. Mani onamlar bilan ukam senimi oyog'ini qo'liga deb qizmasdan olib borib qamab qo'yishdi-ku. Gumonlanishganiga ko'ryapsizmi, gumonlanuvchi shaxs sifatida uyimizni birinchi kelib yaxshilab tikib dabdalasini chiqarib hamma yog'imizni olib ketishgan. Bitta gumonlasa bo'ldi, bular gumon qilsa shunaqa qilib olib ketaveradi.